Assalomu alaykum. Sulaymaniyadan chiqib, Eminyu tarafga yo'lga tushdik. Sababi baliq yekmak yemoqchi edik, lekin sayohatimiz juda ham uzoq va davomiy bo'ldi. Buni o'zingizlar ko'rib guvoh bo'lasizlar. Ana. Turklarning eng sevimli ovqati ko'karish. Bir de pastacı var galiba. Kukuruza. Kuydirib beradi-da o'zi uni. Shaharda Braziliya. Belligiydi hamma joyda. Turklarning makajoqorisi menga va bolalarimga juda ham yoqdi. Qaynatilgan va cho'g'da kuydirilgan. Ya'ni o'shaligi mangal qilib pishirganda yaxshi bo'ldi mazasi. Keyin o'tdan chiqib mana bu mashhur yer osti yo'lidan o'tdik. Albatta bu ham Turkiyaning bir bo'lagi, chunki juda ham rang-barang mahsulotlar, kiyim-kechaklar, ko'z oynaklar juda ko'p sotilar ekan. Albatta biz ham bu yerdan o'tayotganda ko'z oynak xarid qildik. Narxlari har xil 100 liradan boshlanib, ya'ni shu 30 ming atrofidan boshlangan, u yog'i ketdi. 500 millagacha ko'z oynaklarni ko'rdik, o'zimiz ham so'mda. Keyin bu yerdan chiqqandan keyin o'sha Bosfor qirg'og'iga chiqiladi, ya'ni o'shaligi har xil joylarga paromda boradigan joy, ya'ni o'sha portni Bosfor qirg'og'i hammasi baliq ekmak sotadigan kafechalardan iborat. Albatta juda rang-barang, juda turistlar ko'p, sayyohlar har qadamda. Bekorga Istanbulda
sayyohlar shahri deyishmaydi. O'zingiz ko'rishingiz mumkin. Mana bu yerda o'sha asalga botirib olingan ponchiklar, bu yoqda mana sop, Yedik. apelsinli, anorli soplar. Shuni bo'yida kafelar aytganimizdek juda ham ko'p. Rezervasyona gerek yoktur ve seferlerimiz her saat başı yapılır. Mana bu yerda o'zinglar mana ko'rishingiz mumkin. Bo'g'oz turi qo'yibdi, ya'ni o'sha Bosfor bo'g'ozi bo'yicha tur. Adalar, ya'ni o'sha orollarga shu yerlardan chiqsa bo'ladi. Biz endi ertangi kuni mo'ljal qilib turdik borishga, shuning uchun bu yerni ko'rib oldik. Nechadan yurishni boshlaydi parollar va nechagacha. O'sha qayiqda bir mashhur ekmak baliq sotadigan joy bor deyishuvdi. O'sha joyni topib, mana keldik, hozir tamaddi qilamiz. Oluyor. Attım. Tamam. Hani bizga maqtashdi mana shu Sıcak olsun diye. qayiqda o'zida baliq ekmek sotadi deb o'shani atilibdan topib keldik. Mana abi o'zlari bunaqa qilib balig'i pishiryaptilar. Shuncha odam kutib o'tiribdi mana pishishini. Mana maqtalgan baliq ekmekka keldik. Parollarni oxiriga kelsanglar, mana shu mana qayiqni o'zida sotarganlar. Haqiqiy mazalisi deyishdi. Shuni hozir tamaddi qilib mazasini ko'ramiz. Qani, bismillahirrohmanirrohim. Balık iyi istiyor. Baliq ekmek yegani keluvdik, kam tavsiya qiluvdi, qayiq o'zida sotadi deb. Keldik, mana haqiqatda mazasi zo'r ekan. Sizlar ham baliq ekmek yeginglar kelsa, albatta mana shu qayiqni topinglar. Parollarni oxirrog'iga kelganda ko'rsatib qo'y video bilan. Varsa eğer fazla zamana ihtiyaç olursa söyleyin, şimdi boş günlerimizde. Turklarning baliq ekmagini yegandan keyin odamga kuch kirdi. Dam olganimizdan keyin hammamiz bir ovozdan kelinglar, Galata minorasiga ham borib kelamiz dedik. Sababi bitta ko'prikdan o'tsak, u yog'i Galata ekan.
Hamma baliqchilar bu yoqda ekan, biz ana bitta bolani kutib o'tiramiz balig'ini. Mana. Qoyili. Baliq ekmek qiladiganligi menimcha baliq tutib berishsa kerak bo'lar. Sizlarga ko'rinyaptimi yo'qmi? Lekin mana bu yerda bir dunyo baliq suzib yuribdi. Baliqchilar qalmoni sal noto'g'ri joyga tashlab qo'yishibdi-yu mana. Mana endi İstanbul Osiyo tarafidan Yevropa tarafiga yo'lga tushdik. Mana bu ko'prikdan o'tsak, u yog'i İstanbulli Yevropa tarafi. Ha. Bu most ichi ham hammasi kafe ekan. Hamma yoqda baliq. Lekin to'g'risini aytish kerak. O'zimizning sazanni mazasiga yetmaydi O'zbekistonnikiga. Turklarning balig'ini maqtagani bilan o'zbekning balig'iga yetmas ekan. Endi qiziqqanimiz uchun yeb ko'rdik. Buni ham o'ziga yarasha ta'mi, mazasi bor ekan. Bu yerda sal qimmatroq ekan. Haligi qayiqda sotgan amakiniki 180 dan edi. Bu yerda 300 ham, 250 ga ham sotishyapti. Qayiqda amaki 175 dan hisobga to'g'irlab ham berdi. 700 ga 4 ta qilib bering dedik, xo'p dedi. Galata san'at kafelariga gap yo'q ekan. Yedik, rahmat. Nariga mostdan metro o'tar ekan, bu mostdan tramvay o'tar ekan. Bugun kuni bo'yi pishkom yurdik. Qaytishda tramvayda qaytamiz. Bir donagina tramvay yo'li bor. T1. O'shanda qaytsa deyarli mehmonxonamiz oldisiga olib boradi. Mana bitta mana dengizga qarab, chilim chakib o'tirishar ekan maza qilib. Pivo ham ichishar ekan. Qo'y. Yana bir qiziq narsa, bugun juma namoziga Sulaymaniyaga bordik. Meni hayron qoldirgani, sal vaqtliroq borib o'tirmasak joy yetmay qoladimi deb o'ylagandik. Lekin Sulaymaniya masjidini, jami masjidi bo'lmasa, yarmigacha zo'rg'a to'ldi. Men o'yladim, ko'chalarni bekitib, mashinalarni to'xtatib, odamlarni namoz o'qishga sharoit qilishsa kerak deb o'yladim. Yo'q. Masjidni yarmisi jumada to'ldi. Qoyil qoldim men. Devorga yaqinroq joyga o'tirib, devorga suyanib olib, ma'ruza eshitdim. Keyin yana bir narsani aytib qo'ying. Bizda masjidlarda peshin namozi 1 da o'qiladi. O'zbekistonning ayrim hududlarida 12:30 da o'qiladi. Lekin bu yerda 1:20 da, 1:30 da, ya'ni o'sha 13:20, 13:30 larda o'qilar ekan. Shuni ham inobatga olib qo'yinglar. Aya Safiyaga kirib peshin o'qiymiz deb 12:30 da kiryapmiz. 1 soat kutib o'tirdik. Azon etib namozni boshlashdan. Jumada ham shunaqa bo'ldi. Alloh ibodatlarimizni dargohida qabul qilsin. Suv sal ko'tarilsa, kemani tepasi mostga tegib qolar ekan, qara. Cho'mil olmaymizmi deyman ertaga? Sizlarning joy bo'lsa berib berishdi ham. Meduza.
falsch auf. Lach Smiley, lach Smiley, lach Smiley. Turk kelin kuyovlari. War doch nur eine Fangfrage. Ketma ket kelin kuyovlar, turk kelin kuyovlar. Siz şimdi yavaş yavaş yürüyeceksiniz. Sekin sekin yuringlar deb tushunmayapti faqat. Senin tenin çok beyaz, çok tatlı. Bizani Toshkentning kelin kuyovlari Toshkentning eng chiroyli joylarida mana videolarga olishga harakat qilishadi. Yapon bog'i deysizlarmi? Bu kelin kuyovlarni qaranglar. Imoratning orqadagi fonni qaranglar. Ha, fonni qaranglar. Yer qimillasa albatta bu uylar quriydi-da, quliydi. Ma'mulasini qaranglar. Zo'rg'a turibdi. 3 bal bo'lsa qimillaydi, yiqiladi degan. Mana. O'tamiz. Galata Tower. Mana Galata minorasiga yetib keldik. Bir pas dam olib, keyin yo'lda davom etamiz. Sovuq suv. Yarim litrli sovuq suv. 10 liradan 20 liragacha sotilar ekan. Vaziyat joyiga qarab. Galata minorasiga qarab chiqib ketyapmiz. Yana qaytib Turkiyaga kelsam, boshqa Galata minorasiga chiqmayman deb so'z berdim. Chunki o'zi bo'lmayapti chiqish. Dahshat. Oxirigacha boramiz. Hali ketdik. Bismillah. Ozgina qolganga o'xshayapti. Mashimi? Yo'q. Bu emasmi? Bu kichkina minora ekan bu mana. Kattasi qatta ekan. Dalchi yurar ekanmiz yana. Ha, Mehmet'te sotiladigan joyi bor ekan. Kimdan kim arendaga olib ishlatmoqchi bo'lsa, qo'ng'iroq qilinglar. Maqsad. Ye. Kimmiz axiri? Galata minorasi. Galata minorasi haqida ozgina qisqacha gapirib o'tsam, bu Vizantiyaliklar tomonidan qurilgan, keyinchalik Usmoniylar imperiyasiga hech qanaqa qarshiliksiz topshirilgan. Galata minorasini tepasida oldin xoch bo'lgan, ya'ni o'sha krest. Galata minorasidan turli usullarda foydalanishgan. Omborxona ham bo'lgan, keyin o'sha tepalardan turib urush paytida pushkalarda ham ochishgan. O'sha pushkalar urushlar oqibatida vayronagarchilikka uchragan paytida Sulton Mehmet uni tiklagan. Undan keyin yong'in bo'lgan, yong'indan keyin ham talafotlarga uchragan, yana tiklangan, yer qimillagan, yer qimillashda yana buzilishlar bo'lgan, yana tiklangan. Xullas, boshidan juda ko'p tarixiy voqealarni o'tkazgan va oxiri mana turistlarni eng ko'p boradigan joylardan biriga aylangan. Galata minorasiga chiqish 30 yevro.
tepasiga chiqqaningizda juda chiroyli manzarani guvohi bo'lasiz. O'sha butun Bosfor bo'g'ozini bemalol ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Atroflari ham manzarasi juda chiroyli. Keyin bu yerga ko'pchilik Galatani eng o'shaligi mashhur shirinligini, ya'ni San Sebastian shirinligini yeyish uchun kelishadi. San Sebastian otidan ham ma'lum, bu Turkiyani o'sha o'zini mashhur shirinliklariga kirmaydi. Bu Ispaniya cheesecake hisoblanadi, lekin Turkiyada juda mashhur. O'rtacha narxi 400 turk lirasidan 600 liragacha bo'lar ekan. Bundan tashqari unaqa har qadamda shirinliklar uchrab turadi. Chiqishdan ko'ra tushish ancha maroqli bo'lyapti. Sababi pastlikka qarab yurish juda oson. Shu yerdan chiqqanimizga hayron qolyapman. Endi bir amallab tramvay ostanovkasiga yetib olsak, keyin mehmonxonamizga borib dam olamiz. Kun bo'yi umumiy hisoblaganda 12,5-13 kilometr masofani bosib o'tdimiz. Qaytayotganimizda ozgina kun kech bo'ldi. Shuning uchun turklarni yopgan nonidan, turk choyidan, shirinliklardan olib mehmonxonamizga qaytib keldik. Nonlarning mazasi yomon emas, lekin o'zimizning o'zbek yopgan noniga, patirlarimizga yetmaydi. Men qilsa ham o'zimizning shirin. Yana yetishinglar mumkin, buni qo'l o'zbeklarni maqtar ekan deb, lekin haqiqatda yetish kerak. Esma Sultan degan do'kon ekan. Juda yaxshi skidkalar qilib beradigan bola ekan. Harsal oldik. Nasıl hediyeler var değil mi o? 100 tam 100 lira ya. Bir şey olmaz. Bu 300. Tam bir şey olmaz 100 lira. Bunların hepsi Uzoq yo'l yurib kelib, endi hozir mehmonxonaga kirib, mazza qilib yotib uxlaymiz deb o'ylagan edik, lekin tashqaridan sho'x musiqani ovozi eshitilib qoldi. Bundoq qarasam, pastda bunaqa manzara, bitta qoravoy yigit bor ekan. Uni kasbi shu ekan. Mana shu kelgan sayyohlarni raqsga tushirish ekan. O'zi boshlab berar ekan, o'yinni qolganlar davom ettirishar ekan. Men ham qiziqdim, bolalarim ham qiziqdi deb ketdik. Bir mazza qilib raqsga tushamiz deb pastga tushdik. Charchagan bo'lsak ham bitimiz to'kilguncha mazza qilib raqsga tushdik. Lekin eng bir xushchaqchaq kun bo'ldi.